Argentina bilan o'rtoqlik o'yini o'tkazmoqchimiz, o'zimizda deyishdi. Kamada qancha past yursa, futbolchi ham shuncha narxi pastga tushib ketaveradi, chetga chiqib ketish variantlari qiyin bo'lib ketadi. Aynan shu libosni anchadan beri olishni o'ylab yurganmiz. Qancha miqdorda pora olgan yoki pul oldi berdisida qatnashgan? Qaysi jamoalarning o'zaro o'yinlarida bo'lgan? Afsuski, OFA bu haqdagi ma'lumotlarni ochiqlamayapti. Men to'g'rirog'ini aytsam, agar bunaqa kollektiv bo'lganda men ishlamasdim bu yerda. Assalomu alaykum. Footweek'ning navbatdagi soni e'tiboringizga havola qilinyapti. Har bir jamoa, har bir klub o'zining atributikalariga ega bo'lishi kerak va atributikalarni sotadigan bir do'koni bo'lsa, albatta chiroyli. O'zbekiston Superligasida juda ko'plab klublar mana shu ishlarni yo'lga qo'yishdi. Biz boshqa klublarning do'konlariga ham borishga harakat qilamiz. Birinchisini mana shu Paxtakor, O'zbekiston futbolining yetakchisi, bayroqdori do'konidan boshladik. Kirib ko'ramiz, qiziq narsalar, balki xarid ham qilarmiz. Aynan bitta futbolka menga juda ham yoqqandi. Yodingizda bo'lsa, Diego Armando Maradonaning vafoti munosabati bilan Paxtakor juda ham original bir chiqish qilgandi. Mana bunaqa original futbolka bilan futbol libosi bilan aynan shu libosni anchadan beri olishni o'ylab yurgandim. Bir dona qolibdi. Bu menga mos keladigan o'lcham bo'lsa kerak. Demak, bugun dasturimizda O'zbekiston Argentina bilan o'ynaydi. Ichkarida bu haqda gap boradi. Shuningdek, Olimpiya jamoamiz Dubai Cup turnirida ishtirok etishi mumkin. Lokomotiv bu yil Paxtakorga raqobatchilik qiladi chempionlik yo'lida. Tomosha qilamiz. Buni ishdan boshlaylik. Xo'p, terma jamoalar markazida nimaga? Qanaqa rejalar bor? Ancha-muncha zborniklarimizda paydo bo'ldi, o'sha yoshlardan tepalagacha. Murabbiylar ham hammasini aniq. Endi bu yilga keladigan bo'lsak, bu yil 2007-yil bolalarni yig'amiz, yangi bolalarni prosmotrdan o'tkazamiz. Unga xudo xolisi shu rejalar bo'yicha Zayniddin Tojiyev glavniy trener qilmoqchimiz. Chunki o'sha yillar bilan ancha yillardan beri ishlayaptilar. Juda ko'p joylarga bordilar, juda ko'p turnirlar o'tkazishdi 2007-yil orasida. Seleksiya ishlarini ham qilishdi. Misol uchun yanvar oyining oxirida mini futbol bo'yicha Argentina bilan o'rtoqlik o'yini o'tkazmoqchimiz, o'zimizda ikkita jahon chempionati futzali. Argentina bilan. Argentina bilan hozir gaplashdik hammasini. Endi xudo xolisi shu kontraktlarga qo'l qo'ysak, to'g'ri, ozgina xarajatlari bor, lekin o'sha jahon chempionlari, oxirgi jahon chempioni Eron bilan o'ynashdi, keyin borib Afrika chempionlari bilan o'ynab kelishdi Marokko bilan. Endi hozir o'ylayman, Argentina bilan o'ynashsa bu katta dars bo'ladi. To'g'ri, biz to'g'rirog'ini aytsam, shu futzaldan o'rni olib qani katta futbolga ham shunaqa Argentina, shunaqa jamoalar kelsa-yu, lekin u jamoalar o'zingiz bilasiz, katta mablag' kerak uchun. Argentina bu yoqqa keladimi? Argentina bu yoqqa keladi, uchib keladi o'zligi. To'liq xarajatini qoplaydi. To'liq xarajatini hozir gaplashyapmiz shu narsani. Biz misol uchun shu ularga to'lab beradigan summamiz bor, ozgina, misol uchun 20 ming summa. 20 ming AQSh dollari shuni ularga to'lab berishimiz kerak va hozir to'lamasdan ular perelyotini o'zi oladimi yoki bo'lmasa biz bu yerda boshqa narsalarni qilib beramiz, shu narsalarni gaplashyapmiz. Obligatorni Argentinani olib kelamiz, nima bo'lishidan ham qat'iy nazar, ular ko'nadigan bo'lib turibdi. Ular ko'nadi. O'zbekistonga chiqib, iltimos, agar iloji bo'lsa, biz O'zbekiston bilan o'ynamoqchimiz ikkita o'yinni ishdi. Endi milliy terma jamoaga keladigan bo'lsak, milliy terma jamoamiz fevral oyida yig'im bor, 10-dan 18-gacha Dubayda 3-ta o'yin bo'ladi. Hozir Yaman bilan o'ynaydigan bo'lsak, Yamandan oldin ancha tayinlanmadik. Misol uchun martgacha shunga bitta yig'ilamiz deyaptilar. Xo'p, mayli, o'sha fevralda yig'in tashkil qilamiz. Yordaniya aniq bo'ldi. Yordaniya aniq, hozir bitta klub aniq, faqat Armeniyaning klubi. Terma jamoalarni yig'ib o'ynashga hozir imkon bo'lmayapti. Bitta Yordaniya bo'lgani uchun bu narsani qabul qildik. Hattoki Yordaniya 2 ta o'yin ham taklif qildi, lekin 2 marta o'ynamaslikni naq qildi. 22 yoshliklarimizni shu Ravshan Haydarov qaravotgan terma jamoa
ular xudo xolisa o'ylab turibmizda Turkiya varianti bor edi. Endi Turkiya varianti agar o'xshaydigan bo'lsa, fevral oyida ketishadi. Bo'lmasam martda Dubayda Dubai Cup degan turnir bor, har yil o'tadigan. Ha, o'sha turnirga borishadi bu bolalar. Endi nima desam ekan, bu bolalarning ichida ham oldin terma jamoaligiga yig'ilmagan bolalar, yaxshi yigitlar bor ularning ichida. Biz bularni yig'ib, bular bilan gaplashganimizda ularni qanaqa xursandligini ko'rsangiz, butun umr yig'ilmaganmiz deyapti-da u bolalar. Zborning nimaligini bilmagan, faqat yoshi yetib, yaxshi o'yinchi bo'lib ketsa, natsionalniga olganmiz, bo'lmasa u vozirslarga qaramaganmiz. Hozir ichida o'ylang, qancha misol uchun 2 ta 3 ta chiqsin, zo'ri. Zo'ri, hammasi futbolchi zo'r bo'lsin. Prosta ichidan har qattan milliy terma jamoaga tort degan 2 ta 3 ta 4 ta 5 tani butun sostav bo'lib o'tsin, yutuq bo'ladi deb bizga. Ozgina bo'lmasa o'shalarga e'tibor. Yo'q, mana hozir bir narsani ustida bosh qotiribmiz. Balkim bu yil, balkim kechga qolgandirmiz, lekin keyingi yil jamoalarga o'ta olmay qolgan, futbolni tashlagan bolalar bo'ladi. O'shalarni bitta joyga yig'ib, bir ularga bir 3 haftalikmi treningovkalar o'tib, misol uchun qaysidir ham jamoalarga borib ko'ringlar, yana o'tib ko'ringlar, yana imkoniyat berish, mana shunaqa narsani ham o'ylayapmiz, lekin bu yil kechga qoldik bu narsaga. To'g'risini aytsam, anaqa predlojeniya kirituvdik, endi sal bo'lmadi, nima desam ekan, xarajatlari anaqalari, keyingi yil xudo xolisa shu xarajatlarini ham qatdan qilishlarini topib qo'ysa, endi baribir ular bitta joyda yotish kerak, yo bo'lmasa faqat toshkentskiylarni yig'ishingiz kerak bo'ladi uyga ketish uchun, tushunasizmi? Unaqa narsa bo'lmasligi uchun, faqat toshkentni bolalariga ham demaslik uchun, butun o'zbekistondan qamrab olish uchun qanaqadir boshqa narsa o'ylaymiz. Tashkiliy ishlari bor, tashkiliy xarajatlari bor. Endi o'zingiz bilasiz, biz nodavlat notijoratmiz, shunga pullar shu FIFA'dan o'zimiz topishimiz kerak, yo bo'lmasa FIFA'dan beriladigan, o'sha Afrika'dan beriladigan pullarni faqat o'sha iminni berilgan narsa yo'nalishiga ishlatasiz, boshqa narsaga ishlata olmaysiz. Misol uchun ularga mana shunaqa narsa qilyapmiz, mana bu pulinglar deb ishlatamiz, u mumkin emas narsalarda. Ko'p misol uchun o'zingiz ham joylarda eshitgan bo'lishingiz mumkin, futbolga borsang, ya'ni pul so'raydi, unaqa qiladi deydi, unaqa narsa yo'q. Misol uchun nechta shunaqa odamlarga men o'zim ham aytdim-da, menga telefon qilinglar, men yordam beraman dedim. U komandalarga borish kerak. Mana hozir nechta bola mana o'zi biladi, shu bolalarni o'zi bugungi kunda ham mana telefon qilib, antga bor, mamtga bor, u bilan gaplashib, iltimos, mana shu bolani mashina emellariga prosmotrdan o'tsin, iltimos ruxsat beringlar deb, misol uchun Bunyodkorga ham yubordi, bu yoqqa Chig'atoyga yubordi, anaqaga birinchi ligaga. Men komandalarga top beramiz. Endi o'sha nima desam ekan, endi zbordan keyin ko'ramiz, qani nima bo'lar ekan. Endi kim misol uchun shunaqa qiynalayotgan bo'lsa, mani misol uchun kontaktlarim bor. Menga telefon qilsin. Ishxonam bor. Yo, har doim aytganman bu gap. Ishxonam kelsa, mana shu hozir mana o'zingiz ham guvoh bo'ldingiz, bitta bola keldi mana. Mana shunaqa kelaversa, qo'ldan kelguncha sal voqliroq. De, endi hozir uje komandalar boshlab olgandan keyin unga kimdir ham olib bor, ma'mur zbordan o'tsa, iltimos siz noqulay. Chunki u yerda yuribotgan bolalar bor. O'zimiz ham shu narsadan o'tganmiz, siz yugurib turibsiz-da, men kimnidir ham olib kelsam, ana ko'ngli g'ash bo'ladi-da, yana bola keldi, men olib keldi deydi-da, tushunasizmi? Biz shuncha yuguribmiz-a deydi. Bu qatta edi oldin deydi. Yaqinda bergan intervyuingizga ham qaytaman. Menga shu qiziq. Intervyuimga keladigan bo'lsak, misol uchun o'sha etildi, o'sha Koreyada qolib ketganmiz, qiyin bo'lgan. To'g'ri, harqatdan, lekin to'g'risini aytish kerak, harqatdan qiyin bo'lgan. Joyiz kelib, misol uchun vaqt kelib, balki Mirjalol Qosimov o'zlari ham aytib berarlar, qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Aziz, nimaga o'sha paytda aytmagansizlar? Yo, endi o'sha payt misol uchun bizga o'sha payt to'g'risini aytaymi? O'sha payt misol uchun bu savolni ko'proq endi o'sha murabbiyimizga bersangiz, o'sha paytdagi murabbiyimizga to'g'riroq bo'ladi. Men bizga shunaqa narsa aytilganki, pressaga chiqmasin, bo'ldi. Biz bo'lmasam aytganmiz. Yozinglar bu narsani, aytinglar, ertaga biz aybdor bo'lib qolamiz deb aytilgan. Endi balkim o'sha payt biz yosh futbolchi bo'lganmiz ham, bu narsalarni tushunmaganmiz ham, lekin tepadan nima deysiz, shu narsa bo'lgan, bizga aytilgan, shu pressaga chiqmasin. O'zimdan bunaqa voqealarimiz ham ko'p eshitganmiz, lekin yozib aytib bo'lmaydi. Bitta o'sha o'yin emas-ku. Bo'lgan-ku. Yo, endi misol uchun shunaqa paytlarni eshitganmiz, mana zbornikni, millikni bolasizlar, boshqa jamoalar charterda yoki o'ziga qulay reysda uchib turgan paytda sizlar 3-4 ta persatka bilan charchab borgan o'yiningizlar ko'p bo'lgan. To'ppa to'g'ri aytasiz. Aeroportlarda oddiy odamlarga o'xshab o'chirtlar bo'lib qop ketgan paytlaringiz ko'p bo'lgan. Endi shunaqa mana to'g'risini aytaman, hozir mana to'g'ri aytasiz, shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Misol uchun natijani qanaqa talab qilamiz keyin? Bolalar to'kilib boryapti. 20 soatda-da nechta to'g'ri aytasiz. Mana oldim, misol uchun shu tashkillashtirish
ishida misol uchun shunaqa kamchiliklarga yo'l qo'yishganda tashkillashtirishdi. Hozir misol uchun mana shu yerda o'zim ishlayapman. Shu joyda imini tashkillashtirib beradigan odamman. To'xta, aniqlashtiramiz. Oldin har doim ham shunaqa bo'lmagan-ku? Yo, oldin har doim ham shunaqa bo'lmagan. Yaxshi taraf charterlarda ham uchganmiz. Misol primoyda. Bizlikmi? Hatto futbolga almashishga ham yo'q deyshardi administratorlar. To'ppa to'g'ri. Berma, yo'q boshqa futbolga. To'ppa to'g'ri to'g'ri. Ey, vaholanki pulimiz bor edi-ku. Misol uchun mana o'yinlarni olishingiz mumkin-da, mana biz misol uchun Eronga borganmiz, yutganmiz 1-0, to'g'rimi? Ha, shu o'yinlarga misol uchun primoy reyslar bilan uchib borganmiz, Antlardan, Amtadan kelmaganmiz, Yaponiyaga uchib borganmiz, to'g'rimi? 1-0 yutganmiz Abramov bilan, to'g'rimi? O'shanda ham misol uchun o'yinga qanaqa tayyorgarlik qilganmiz? Borib turib Koreyada o'ynab, keyin Yaponiyaga borganmiz, tushunyapsizmi? Tayyorgarlik ham yaxshi bo'lganda, yetib borishlar. Keyin bitta narsani ham e'tiborga olish kerak. Misol uchun mana Vadim Abramov, lekin har doim futbolchilar uchun eng qisqa yo'lni, uchadigan yo'llarni iloji bor bo'lsa, bizga qanchalik hozir menga qiyin bo'lmasin, mendan charter so'raylar postoyanni. Tushunyapsizmi? Qiyin bu narsa. Lekin futbolchilar o'ylaylar. Shu tomondan uchib borishlarni anaqalarni qisqasini o'ylaylar har doim. Lekin uni qilib beradigan insonlar endi bilmadim, uni qanaqa qilib berishgan, nima qilib berishgan o'sha payt shunaqa siz aytganda 2-3 ta reyslar bilan uchganmiz. Misol uchun Germaniyadan O'zbekistonga kelguncha primoy reys turibdi. Frankfurt O'zbekiston, to'g'rimi? Lekin bizi Germaniyadan Polshaga, Polshadan Rossiyaga, Rossiyadan O'zbekistonga uchganmiz. Tushunyapsizmi? Primoy reys turibdi. Shunaqa kamchiliklar ham bo'lgan. Bilmayman, bu yerda nima qanaqa bo'ladi. U kamchiliklardan xulosa chiqarib, hammasidan xulosa chiqarganmiz. Siz eng zo'ri hozirgi yigitlardan so'rash. Biz ularga gapirmalaringni ham demaymiz. Ochiq muloqot, hamma narsani aytishligi mumkin. Nima yo'q, nima bor? Epikirovka, vitaminizatsiya, ovqat, gostinselar, qaysi gostinselarda turishdi, qatlarda yashashyapti, qanaqa qilib yetib borishyapti. Misol uchun mana olaylik, o'yinlarimizni olaylikdi. Hozirgi misol uchun mana Yaman bilan bo'ladigan o'yinimizga uje charter gaplashilgan. Chunki murabbiy shu narsani xohlayapti. Bizi agar murabbiydan misol uchun rezultat so'rasak, murabbiy ham bizdan so'ragan narsasini qilib berishimiz kerak. Unda qanaqa qilib rezultat so'raymiz? Federatsiyaga yoki terma jamoalar markaziga Abramov qilayotgani shunchalik yoqmayotgandek taassurot. Ya'ni Abramov almashtirsak zo'r bo'lar degan bir kayfiyat ham bordek xuddi. Qachon? Yo, hozirmi? Yo, oldinmi? Hozir. Hozirgi paytda. Yo, endi unisini bilmadim. Endi misol uchun har bitta narsadan xulosa chiqarasiz-da endi misol uchun. Misol uchun markazning xulosasi qanaqa? Mana o'zimni xulosam, misol uchun ularga qilib berayotgan narsadan o'zimdan ko'nglim to'q mana. Markazni ham qo'yotgan ishidan men ko'nglim to'q. Ular berayotgan narsa. Lekin ular berayotgan narsadan ham nima desam ekan, uni yigitlardan so'rash kerak-da ko'proq. Men agar misol uchun hozir o'zim tarafdan qaraydigan bo'lsam, aytishim mumkin. Ey, Vadim Abramov, vot eto u vas luchshe, mana bu narsangiz yaxshi, mana bu narsangiz yomon deyishim mumkin-da. Federatsiya assotsiatsiya vakili sifatida, markaz vakili sifatida o'zingiz tomonidan qarang. Vadim Karlin O'zim tarafdan qaraydigan. Hozir misol uchun Vadim Karlinch, men o'ylaymanki, hammani qoniqtiryapti. Hozir uni sizchi? Mani o'zimni ham qoniqtiryapti. Misol uchun trenirovochni protsessi, o'sha misol uchun nima desam ekan, bolalar bilan obshenyasi, hamma narsasi qoniqtiryapti. Lekin men komandani polini ichida emasman-da, uni hamma tomonini biladigan. Natijalarini endi biz natija so'raydigan odammiz. Hozir natijasidan men qoniqmayapman. Nimaga? Lekin bitta narsa. Asosiy raqibga yutqizdik Saudiyaga, lekin undan keyin yutdik. To'g'rimi? Bu yaxshi. Lekin ikkita hozir mana oxirgi ikkita Tavarskiy o'yinimiz edi, uchta Tavarskiy o'yinimiz edi. Yutqizdik. Va odammi? Baribir lubo odammi? Tavarnyak bo'lsa ham, muxlisi ham, tavarnyak bo'lsa ham, meni misol uchun bu nima desam, kayfiyatim emas, meni o'ylashga tushiradi, tushunyapsizmi? Nima? Trevojit qiladi. Men sizga hozir 3 ta o'yin Tavarskiy o'yinni yutqizganmizda, men sizga yo'q, hammasi zo'r deya olmayman. Chunki menda o'y bor, baribir men o'ylashim kerak, tushunyapsizmi? Nima bo'lar ekan ertaga? Nima bo'lar ekan? Men to'g'risini aytaman. Almashtirish kerak bo'lsa, almashtirish kerak deyman, tushunyapsizmi? Almashtirish kerak bo'lmasa, almashtirish kerak emas deyman. Unaqa xayolda ham unaqa reja yo'q, chunki baribir murabbiyga ishonch bildirish kerak-da, tushunyapsizmi? Ha, ishonch bildirish kerak. Qanaqa qilib hozir murabbiyni olib tashlashimiz mumkin-da, bundan narsa so'rashimiz mumkin. Bitta odam hech qachon almashtirmaydi, bu narsani hamma tushunish kerak. Buni o'tirib, hamma hal qiladi, bir-biri bilan gaplashadi. Nimasi no, nimasi da, hammasini avi
tarozga qo'ygandan keyin buni almashtiriladi. Chunki bu xalq jamoasi. Kupyura almashtirish masalasi nima qilgan siz? Nima desam, men o'sha yerda ichida bo'lganman, men qarshi bo'lganman, o'zim birinchilardan nimaga qarshi bo'lganman? Chunkichi, mag'lubiyatdan agar sen mag'lubiyatga jag'alat narsalarni sabab ko'rsatsang, bolla misol uchun 2 minut ujinga vaqtli kirib ketgani, yo bo'lmasam ustanovkada meni telefonim jirillab qoldi deydigan gaplar bo'lsa, unda bu men o'ylaymanki, bu naqa murabbiyni almashtirish kerak. Bu naborot ishidan xulosa chiqarish kerak edi. Kuper professional odam edi-ku. Kuper professional odam edi, to'ppa to'g'ri aytasiz. Professional odam edi, lekin uslubi balkim bizaga tushmadi. Uslubi ham emas. Meni nastarajat qilgan narsa, meni xavotirga solgan narsa murabbiy o'yindan keyin o'yinni absurdlikni qilish kerak edi. Yaxshilab. Tushunasiz, yutqizildi o'yin. Nima uchun yutqizildi? Xatolarni ko'rsatish kerak edi. Falastin bilan o'yin. Bekorga men misol uchun kirib, o'sha anaqalarda o'tirganim yo'q, ko'rib tomosha qilib. Falastin bilan o'yinni o'zi mana bir ikkita sizlarga o'xshagan eski futbolchilar bilan birga atayin yutqizib berilgan versiya ham yo'q emas. Bilmasam ekanman, men to'g'rirog'ini aytsam, agar bunaqa kollektiv bo'lganda men ishlamasdim bu yerda. Men futbolni tashlab ketardim, o'ke. Chunki ketvorgandir balki. Kimmidir ham ketish uchun bizga yutqizib berishimiz kerak degan narsa bo'lmagan mening xayolimda, tushunasiz? Hozir ham men prestavlat qila olmayman. Balkim bordir bu narsalar, siz ham men ham eshitamiz bu narsalar, lekin men o'zimni hayotimda uchramagan. Kuperni undan oldin ham ketqizsa bo'lardi. Faqat u sabab bo'lmagan. U o'yingacha misol uchun Osiyo Kubogida finalga chiqish kerak degan zadacha qo'yilgan. Kuperga zadacha chiqmadi-yu, to'g'rimi? Kuper ishdan ketqizsa bo'lardi, uni bahona qilib, u muammo emas edi. Hozir o'zi rozi bo'lib ketdi Kuper. Chunki qaradi-da, bitta narsani ham tan olish kerak. Daje Kuperda biz zo'r mutaxassis deyapmiz, lekin o'zini taktikasini navazvat qildi-da Kuper. O'xshamagandan keyin bollarga nima dedi? O'zingiz bilganni futbol o'ynanglar dedi. Tushunasizmi? Tushundingizmi? Shunaqa gap ham bo'ldi. Shunaqa gap ham bo'ldi-da. Men aytmoqchimanki, mayli, nima bo'lganda ham, lekin menga eng yoqmagan tarafi o'yindan keyingi holat. O'yin desa ham Luboy komanda yutqizadi. Biz ham 6-0 lab yutqizganmiz. O'yindan keyingi holat, misol uchun har xil bahonalar, absurdlikni. Misol uchun o'yin ko'rib o'tiribman-da, bizni zo'r o'ynadi deyapti-da, lekin 2-0 yutqizdi. Tushunasizmi? Bizni zo'r. Men o'yinni tepadan tomosha qildim. Bizani Falastin har tomonlama yutdi o'yinda. To'g'risi bizga mana bunaqa poylaga tayyor emasdik. Da. I bitta narsa. Hamma trenerning o'zini qarashi bor hamma narsaga. Men kak futbolchi bunaqa poylada agar ertaga o'yin bo'lsa, bugun ko'p trenovka qilib bo'lmaydi. Ertaga oyog'ingiz ishlamaydi. Lekin biz ham o'sha borib turib, birinchi taym 4-0 yutqizganmiz. Iskus Severniy Koreya edi. To'g'risi biz ham bilmaganmiz nima qilishni. Kopta tushadi, boshqacha tushadi. Biz pas o'ynashga harakat qilamiz. Ular olib qochib ketyapti. Koptogimiz yetib bormayapti. Poli mana tepadan iskustunnini qarasa chiroyli turadi-da, lekin bu yoqqa tushgandan keyin bu mana o'tda o'ynab yurayotgan futbolchi uchun bu nima desamki, eng yomon kunda hayotidagi iskustunnida trenovka qildi atiladi. Men o'ylaymanki, naborot iskustunnida qilishimiz kerak emas edi biz. Nimaga aytayman? Chunki biz iskustunnida 3-4 kun trenovka qilgandan keyin oyoqlar batamom charchab bo'ldi. Tushunasizmi? Undan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi deb o'ylayman u narsani, tushunasizmi? Lekin anaqa emas. Unaqa har kuni trenovka qilib, bolalar ham o'shanda to'g'risini aytaman, issiq edi, ko'chalarda qolib ketishdi-da endi. Shu poylada tushuntirishlar ko'pdi, ko'p bero trenovkasi qot uzoq. Tushuntirishlar ko'pdi, ular suvda turib-turibchi, suv uryapti, bettan ham issiq uryapti-da, keyin bolalardan xafa ham bo'lib qoldi. Nimaga sallar polnisti 100% trenovka qilmayapsizlar? Chunki bolalar tamom bo'lgan betda unaqada o'rganmagan. Desa, u yana o'rtaga o'tkazib, sabranilar o'tkazib, bolalarni to'g'risini aytsam, men uje bolalarchi mana qilib ketdi deb Falastinga hammasi. Biz ularni yutdik betda. Har jabhada yutdi betdi ularni, to'g'rimi? Bizani ular o'tdi yutdi. Bu futbol shunaqa. Yamanni mamti 5 tursa, u yaxshi komanda emas, dabdala komanda dedik-ku, lekin Yaman necha o'ynayapti Saudiya bilan? Biz Kuper bilan necha marta bog'lanishga harakat qildik, tushib ketganlar bilan. Shunaqangi xafaki, hatto gaplashish ham qolmayapti-da. Nima uchundir sizlardan juda ham xafa. Hozir mana bizdan xafa, to'g'rimi? Kuper. Lekin biz hozir mana Kuperda ishlagan mutaxassis chaqiryapmiz, kelyapti-yu. Kuper bilan gaplashib, Kuperdan dabro olib kelyapti odam. Fispadga to'fki bo'yicha Antonio degan. O'sha odamni chaqiryapmiz. Kuper orqalimi? Kuper orqali o'ziga chiqib bog'landik, lekin u Kuperni baribir jamoasi-yu, Kuperdan so'rab Kuper rozi bo'lib boraverdi, roziligini beryapti. Periga vurishi tugab bo'lgan bo'ldi, biz kutyapmiz, ha, kelyapti, bo'ldi, 100% keladi.
hammasi normalniy bo'yotdi, tushunasizmi? Hammasi normalniy bo'yotdi, i Cooper menga kelyotdi o'yindan keyin. Meni olib tashlaysizlarmi deyapti. O'zidan o'zi. O'sha yutqizgandan. Yutqizgandan keyin ketyapmiz, o'yindan chiqib ketdi avtobusda, Cooperni kutyapmiz. I keyin bitta narsa, razdivalkada ham murabbiy gapirish kerak futbolchilarga. Chiqsi yo'q. Mag'lubiyat bu, keyingi o'yinda yutamiz. Yo bo'lmasam mamnaqa, bunaqa qilamiz, mamnaqa qilamiz deb ruhlantirish kerak. O'tdi hech narsa gaplar. Menga kak on trener, kak orator, u menga to'g'risini aytsam to'g'ri kelmadi. Futbolist bo'lmam ishladim. I keyin mana futboldan atrofida ham bo'lib ishlayapman. O'sha holatda ham ko'rdim, bu holatda ham ko'rdim-da uni. Men to'g'rirog'ini aytsam, bizaga sal boshqacharoq, yoshroq ko'proq bizaga narsa bera oladigan, yangi tendensiyalarni biladigan, bizning mentalitetni tushunadigan, именно bizning mentalitetni tushunadigan odam kerak. Bizning ichimizda, bizda ham yaxshi trenerlar ko'p. Ularga shart-sharoit yaratib berish kerak. Jahon chempionati kerak bizaga. Abramovni ham oldik shu zadacha qo'yilgan, Cooperni ham oldik shu zadacha qo'yilgan. Farqi summasida. Bo'ldi. Bo'ldi, aziz, rahmat kattakon. Ishlaringizga omad. Noyabr oylarida o'zi Timur Kapazini U19 sizborniga ketishi aniq bo'ldi. Biz bilardik shu sezon tugash bilan Kapazdan o'zi ham bilar shu jamoa bilan xayrlashadi. Palibon. Shundan keyin o'zi trener variantlarini qidirishi bor. Endi birinchi O'zbekistondan qidirdik. Adnoyto trenerlar hammasi. O'z bor 12 ta buni shu trener bor O'zbekistonda. Endi qaradik, to'g'risi bu yo'q, vashi bo'lmadi chunki o'zi o'tgan yili yo'q edi, shu majburlikdan qaytib Fyodorov olib keldik. Keyin xabaringizlar bo'lsa kerak, e'lon ham qilgandik. Ispaniyadan Dani Chebera degan trener olib kelgandik, kak pomoshchi qilib. U Kapadze bilan ham birga ishladi u. Endi u bilan masalan, Kapadze o'zi bilan, keyin Danini o'zi bilan o'sha birgalikda bir maslahatlashib, bizga shu Mikhail variantini berdi Dani. Keyin biz uni ozgina vaqt olib o'rganib chiqdik, qayerda ishlagan, nima qilgan, qanaqa rezultatlar ko'rsatgan. O'yin stili bari u, o'yin stili ham to'g'ri kelish kerak-da bu yoqqa olib kelgandan keyin. Bari holimiz ham yo'q, o'tgan sezon misol uchun yaxshi o'yinimiz chiqmagan bo'lsa ham, baribir o'yin stilimiz hujumkor o'yinimiz edi. O'shaning uchun shu o'yinimizga ham to'g'ri kelgan trener topishimiz kerak edi. Keyin shu variant ko'rib chiqdik. Dani bilan bular birga Al-Nasrda ishlashgan Saudiyada. Komandadan chempion qilishgan, bu yerda U21 ni treneri bo'lgan. O'sha yil ham chempion qilgan Saudiyada. O'sha yoshlar. Keyin oxirgi ishlagan joyi Bragada ishlagan. Bu amalda 2 yillik shartnomasi bo'lgan edi hali uni. O'tdi assistent bo'lib ishlardi. U uchun ham bir qanaqadir yengillik bo'ldi. O'rta Osiyoga kelib ishlash, O'zbekiston, yangi joy, keyin o'zi uchun ham maqsad qilgan. Bu buni boshchilikda bu kak birinchi ishi, kak bosh murabbiy bo'lib birinchi ishi bo'ladi. Bu o'zi uchun yangi sahifa ochgisi keldi. Yangi vizit bo'ldi. Shunga u yoqdagi rahbariyat bilan kelishgan holda shartnomani bekor qilib, bu yoqqa bizani klubimizga keldi. Komandaga 5-6 yangi bolalar keldi-ku. Bu bilan biz noyabr oyida uzi gaplashib boshlaganmiz. Bu parallelni o'zbek futbolini ham o'rganish boshlaganmiz bu. Bizani o'zimiz lichni oxirgi 20 ta o'yinni ko'rib chiqqan bu. Oxirgi 20 ta o'yinni boshqa komandalar ham ko'rgan, keyin kubok o'yinlari bo'ldi, ularni ham polni kuzatgandi. I biz ularga spisk qilib berdik. Bu yil shartnomasi tugayotgan futbolchilar, chunki biz sotib olishga pak imkoniyatimiz yo'q dedik. Spisk qilib berish o'tdan tanlagan dedik. Endi ularda programma bor, bilasiz,
bitta familiyasini yozib, polni hamma danlari, o'yinlari, igrovi momentlar hammasi chiqib keladi. O'sha yerdan qarab bu shu o'yinchilarni tanladik, keyin uje undan keyin biz переговор boshladik. Yangi o'yinchilar bilan. To'g'ri, bizga bunga kelishiga просто mana komandani ol, shuni o'zing nima qilsang qil demadik. To'g'ri, yengiyotgan, ketayotgan o'yinchilarni ham, yengiyotgan o'yinchilarni ham bilan birga maslahat qilgan holda jamoaga taklif qildik. Hozir ketganlar bunga kerak emaslar. Shpagribnyak, Damyanovich, kimdir uchinchisi? Afoni. Afoni Shaymanov ketdi, Davron Umirov ketdi, Kamron Saidazimov ketdi. A bu yangi futbolchilar bilan qanaqa kelishuv bo'ldi? Qanaqa ularni o'zingiz tomoningizga oldirib oldingiz? Biz hech qachon o'yin sota olmaymiz. Biz tekinga olib pulga sotamiz. Har doim shunday bo'lgan. Misol olib kelib yedinchisini o'tgan yili Oston Urunov sotib olgandik, u e'lon qilgandik, 35 ming dollar sotib olganmiz, 200 mingga sotdik edik. Hatto har doim bizani o'z politsiya shunaqa tekinga olib pulga sotamiz har doim. Xo'p, Javohir Sadriddin, Sanjar Qodirqulov, Islom Qobilov, Abdumavlon Abdujalilov, Varatar. 5 kishi. Aperov har bir futbolist o'zini oldi maqsad qo'yadi. Bular endi zadachasi bor komandalar o'ynagisi keladi hammasi O'zbekiston. Shuning uchun maqsadlar katta bo'lgani uchun. Oson ko'rinishdimi hammasi? Endi futbolistlarni ham moliyaviy tomoni gaplashasiz. Birinchi o'rinda bar moliyadan oldin bular klubni strategiyasini o'rganishadi. Murabbiy kim bo'ladi? Keyin hozir Butti kelgandan keyin issiq joyni tashlab ketib Butti kelib bilan o'tirib qolish kerak emasdi. U birinchi savol shu murabbiy xohlayaptimi yo'qmi? Ikkinchi masala u komanda zadachalari, chunki har bir futbolchi bar neprijatni yutqizib pastda yurish. Bu komanda qancha pastda yursa, futbolchi ham shuncha narxi pastga tushib ketaveradi, i chetga chiqib ketish variantlari qiyin bo'lib ketadi. Hamma tomonlar hisobga olishadi, keyin uje oxiri moliyaviy tomonni uje kelishiladi. Hujum ortiqcha padnapada ishi bizda pastda muammo edi. Hozir endi shu teshikni Cheris Sidiqov yopamiz, xudo xolasa. Sanjar Qodirqulov ham o'sha pozitsiyada o'yna oladi. Endi Sadriddin Abdullayev birinchidan o'piti bor, keyin buni komandada umuman kollektivda ana liderlik anaqasi bordi buni. Jamoani birdamlikda ushlab turadi ham. Shu tomondan ham hisobga olib, buni tim bo'lib bizda oldin o'ynagan. Buni qanaqa xarakterga egaligini biz yaxshi bilamiz-da. Bu o'yinchi kerak edi bizga palibon. Oldingi gaplashganimizda esingizda ham karantin boshida. Boshqa strategiyaga o'tdik. Lokomotiv faqat yoshlikka e'tibor beramiz degandingiz. Buchi. Nimaga? Hozir shu komanda fonida bu yerda yoshlarni ham olib chiqamiz deb. Lekin o'sha gapdan keyin men kutmadim umuman bunaqa xaridlar bo'l, etoys bunaqa futbolchilar olishlarini, yangi trener olishlarini. Endi trener mayli vaziyatdan kelib chiqib, lekin xorijdan o'shandagi intervyudan odam tushunardiki, bo'ldi endi Lokomotiv shu taxminan 4-5 o'rinda Bunyodkorga o'xshab, yo Nasafga o'xshab o'zining akademiyasiga tayanib, shkolasiga tayanib yuradi degan fikr chiqdi, to'g'risi. Lekin hozir o'zgarishlar bor-ku. Masalan, oxirgi bir oyda eshitilgan xabarlar bo'yicha juda ko'pchilik fikrida Lokomotiv yana Paxtakorga vizib tashlayapti degan fikr shakllanib bo'ldi. Shu endi o'shani aytganim emas, biz hali qaytamiz, kuchli bo'lib qaytamiz. Esingizda bo'lsa aytgandim. Endi mana bunaqa narsada ana chempionlik duh degan narsa bo'ladi-da. Bir xil jamoalarga yetishmaydi-da. Misol uchun mana bir xil komandalar har yili 2-chi, 3-chi o'rin, mana shu nimadir yetishmay qoladi-da. Men ularga chempionlik duh yetishmaydi deb o'ylayman-da. O'sha chempion bo'lib shuni his qilgandan keyin uje qayta azartdi bu yo'q, xo'pmi? Xo'p. O'tgan sezon mana dam oldik desa ham bo'ladi. Undan o'tgan oldingi sezon 2-chi o'rinni olganlikda odam o'rganib qolar ekan. Da, o'shanga rahbariyat ham zadacha qo'yibdi. Unaqa bo'lmaydi. O'ynasang chempion bo'l. Yoki yuqori o'rinlarda turib Osiyo Chempionlar Ligasi qatnash 1.5 milliard so'm. Ko'pchilik buni eshitib ham cho'nchini olmam, chunki uchga hisob qo'yishyapti dedi. Shu haqda bir e'lon berib piar qilish. Nega bu birinchi emas, misol birinchi yil emas, biz har yili futbolkadan pul ishlaymiz. Bu
Hozir lekin jamoani o'zi homiylari ham pul berib turadiganlar ham shu tashkilotlarga asosan. Nimaga? Faqat yoki homiylik o'sha titulni sponsor uchun berishadi. Yo'q, faqat titulni sponsorlik uchun. Men misol unaqa bo'lsa, men O'zbekiston temir yo'llari yozib qo'yardim o'tgan misol. Biz futbolkadan maksimal foydalanamiz. Ne to'rtta futbolka stadion paytida o'yin paytida stadion titulida bannerlar bor, boshqasi bormi? Hammasidan maksimal futbolkada 3 ta brend turibdi hozir. Допустим, Orient Finance Bank endi kimga qarashdiligini hammamiz bilamiz-ku. Alohida mana shu reklama uchun biz pul olamiz. Alohida. O'sha reklamani qo'ymasdan turib ham bizani mana mana shu reklamamiz misol uchun. Bu talash xarbimiz edi. Kimlar orasida talash? Katta-katta kompaniyalar orasida. Lokomotiv o'zini har doim men misolda, men marketologlar tinmasdan ishlashadi bu ish bizda. Da'vogarlar bormi-da, kim edi masalan? Endi da'vogarlar. Orient Finance bankdan boshqa kimga berish? Yo'q, ayta olmayman uni men misol uchun. Talash deyapsiz-ku? Yo'q, u to'g'ri bo'lmaydi, hozir prosta u firmalarga nisbatan hurmatsizlik bo'ladi. Bular tut ko'z emas, boshqa klublar bilmadimi? Klubning ichki rasxod qismi rasxodlarni 60% ni men ko'chadan olib kelib yopaman hammasini. To'g'ri, temir yo'llar berayotgan pul emas. O'sha reklamadan ishlayotgan pullarimiz. Biz uyoq-buyoq bilan hisoblasang, yiliga 2 milliard men ko'chadan ishlayman pul. O'tgan yili o'ynamadigan Liga chempionatida. Undan oldin Liga chempionatida muntazam ravishda ishtirok etib kelardik-ku. Afrikadan ishlab topayotgan pulimizni men haligacha komandamiz borib ishlata olmayman misol. Haligacha. To'g'ri, buni ham biz finansiy pul yo'sa, o'tdi ishtirok etdi. O'tdi ishtirok etgan, har bitta yutug'ingizga, har bitta nichaga yaxshigina pul beradi i misol uchun gruppadan chiqsiz. O'shaning uchun o'sha Liga chempion ishlagan valyutani biz haligacha zborlarga ishlatib kelyapmiz. Liga chempion kerak ekan-da klubga. Kerak. Kerak ekan-da. Da, gruppadan chiqsiz ham yaxshigina pul tashlab berishadi ular. Endi ular ham aslida reklama hisobiga. Vazifa qanaqa qo'yilyapti? Vazifa shu yuqori o'rinlar uchun kurashadi. Yuqori o'rinlar degani bilasiz, bu olib qochish gap. Juda ham keng tushuncha. Misol uchun mana direktorlar kengashi deymiz, sovet direktorov yoki ana o'zini klub rahbari deymiz, teniyor rahbari deymiz yoki masalan siz keladi-ku To'labek bu yil mashhurni olinglar-da, mana bu yoqqa chiqinglar. Yoki bo'lmasa bollarga maksimalni zadacha qo'y, tonus ushlab tur, men bu o'rindan kam bo'lmasligi kerak. Yo'q, biz o'sha ana 9-chi o'rinda o'tgan yurganimizda ham yuqori o'rin uchun anaqa maqsad shu edi, shu. Hozir endi maqsadga yetadigan ishni qildim. Maqsad chempionlik. Chempionlik. Bu yil chempionlik. Ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin. Har doim chempionlik maqsad qilib qo'yaman. Men misol uchun kuchli 6lik, kuchli 5lik deyishadi, men tushunmayman uni. Kuchli 10talik ham bo'lishi mumkin-da misol uchun. Men misol 9-chi o'rinda mana kuchli 10talik kirdim deyishim ham mumkin-da. Unaqa narsani tushunmaymiz. Yuqori o'rin bo'lsa, yuqori o'rin minimumga 2-chi o'rinda. Minimum, maksimum chempionlik. Men o'sha Liga chempioni paytlarida ham ko'zimiz yetmasa ham men chempionlik deb zadacha qo'yaverib, bolalar hammasi biladi. Chempion bo'lamiz deb o'zimizni o'ylanib olsak bo'ldi. Da, raqiblar kuchli, bu yil ham 2-3 ta komandalar kuchayapti. Zadacha qo'yaman, Navbahor kuchayapti, AGMK kuchayapti mana. Paxtakor o'z yo'liga misol uchun. Bu yerda Nasafni ham qarab turmaydi misol uchun. Smeta bo'yicha biz to'p deydi-ku, 4-talik, 5-talik ham kirmaymiz. Klubga bir oylik xarajat qancha? Umuman ham moliyalar bilan qo'shib, payeskalar, stadion ushlab turish, xodimlar. Mana misol uchun bizda bitta asosiy jamoa emas-da. Bizda asosiy jamoa. Asosiy jamoani o'zida misol uchun trenerlar, massajist, administrator hammasini hisoblaganingizda 40 kishi bo'ladi. Yana 40 kishi, 40 kishimiz 30 kishi dubldi. Keyin 18. Keyin ayollar jamoasi. Futzal. Undan tashqari ketdi hammasini diski shkola trenerlar. Kamida 15 ta trener. Shkolamizda 600 ta bola bor. A gruppada 300 ta, B gruppada salkam 800 ga yaqin odam bor. Plus yana stadion ishchilari misol uchun. Administratsiya. Bularni hammasini ushlab turishga deydi 1.5 milliarddan sal ko'proq pul ketadi. E'tiborimni bir voqea tortdi. Keling, siz ham eshitib ko'ring. Xabaringiz bo'lsa kerak. FIFA referisi Sherzod Qosimov kelishilgan o'yinlarda qatnashgani uchun 3 yilga futboldan chetlatilgan.
O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bu haqda xabar berdi va aytibdiki, futbol hakamlarini kelishilgan o'yinlarda qatnashgan futbol hakamlarini aniqlash bo'yicha sa'y-harakatlarini davom ettirmoqda assotsiatsiya degan bir xabarni yozgan. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining etika qo'mitasi navbatdagi yig'ilishida FIFA va OFK hakami Sherzod Qosimov bo'yicha aniqlangan holatlar ko'rib chiqildi. Yaxshi. Qo'mita tomonidan Qosimov OFA intizom kodeksining 544 bandiga asosan bir qator futbol o'yinlarida o'yin yoki uning natijasiga ta'sir ko'rsatish maqsadida kelishuvlarda qatnashgani uchun 3 yil muddatga futbol bilan bog'liq har qanday faoliyatdan chetlashtirish xususida qaror qabul qilindi. Bu qaror OFA tomonidan rasmiy tarzda e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kiradi. Demak, kuchga kirdi. Dekabr oyida yodingizda bo'lsa, Sherzod Qosimov Osiyo Chempionlar Ligasi o'yinida hakamlik qilishidan avval chaqirib olingan edi. O'tgan yili bir qator o'yinlarda Sherzod Qosimov mana shunday qing'irliklarga yo'l qo'ygani aytilyapti. Eslatib o'tamiz. Bungacha kelishilgan o'yinlar va korrupsion ishlarga aralashgani uchun FIFA hakami Jasur Muxtorov 5 yilga, bosh hakam Temur To'xtasinov 2022 yilgacha, bosh hakam Asker Najif Aliyev esa 2020 yil oxirigacha futboldan chetlatilgani va har biri mos ravishda 90, 70 va 10 million so'm miqdorida jarimaga tortilgani aytilgan edi. Xo'sh, savol tug'iladi. Mana shu etika qo'mitasi anchadan beri shu ishlarni ko'ryapti, hakamlarni jazolayapti, mana e'lon qilib borishyapti. Qaysi o'yinlarda qanday ish qilgan bu hakamlar? Aynan qancha miqdorda pora olgan yoki pul oldi berdisida qatnashgan? Qaysi jamoalarning o'zaro o'yinlarida bo'lgan? Afsuski, OFA bu haqdagi ma'lumotlarni ochiqlamayapti. Faqat jazo tariqasida qanday jazolar qo'llanganini aytayapti, xolos. Yana bir savol. Hakamlardan keyin o'sha o'zaro kelishuvlarda ishtirok etgan klublar ham jazolanadimi? Aslida mantiq bo'yicha jazo olishi shart. Bir klub ikkinchi klubga pul bergan bo'lsa, yoki bir klub hakamga pul bergan bo'lsa, yoki ikki klub hakamga pul bergan bo'lsa, hakamlarga pul berishgan bo'lsa, o'yin natijasiga ta'sir qilish uchun. Albatta, hammasi jazo olishi shart. Balki hali biroz ertadir mana shu mulohazalarini bildirishga yoki o'sha barchasi e'lon qilinsin deyishga biroz ertadir. Hali vaqt kelib, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, Professional futbol ligasi va etika qo'mitasi barchasi haqida bizga ma'lumot berishar. Mana shunday qing'irliklarda ishtirok etgan barcha ommaga oshkor qilinishi va jazolanishi shart. U qaysi klub bo'lishidan qat'i nazar, albatta qing'irliklarda ishtirok etganlarni ochishni boshlashdimi, oxirigacha ochishsin. Aks holda mana bunaqa chala yarim ishlar yoki faqat hakamning o'zi aybdor bo'lib qolishi bu juda g'alati ish. Shuningdek, yana bir savol bor. Bu faqat intizomiy choralarmi? Ya'ni jinoiy javobgarlik bo'ladimi? Axir mamlakatimizda o'zimman butun dunyoda, normal dunyoda korrupsion ishlarga aralashgan har qanday odam, masalan, Modrigate ishini misol qilib keltirishim mumkin. Xoq futbolda bo'ladimi, sportning boshqa turlaridami, hayotimizning har bir jabhasida korrupsion ishlarga aralashgan odamlar albatta jazosini oladi. Ma'muriy, jinoiy va hokazo. Mana shu ham bir savoldan iborat. Umid qilamiz, kerakli tashkilotlar bu savollarimizga tez orada javob berishadi.